Pachka do'stlar, hoz nimalari bilan salon palon hamma yoqni ko'rsatamiz. Bozorga shuturishcha chiqqan changlari bilan. Morabek 2600 dedi. 2600. Yurgani bor yo'g'i 2600 km bo'lgan. Hammaga nasib qilsin mana shunday pachka lasetchilar. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari, aziz yurtdoshlar. Bugun 2-oktyabr sanasi bilan Qarshi mashina bozoridamiz. Qarshi mashina bozoridan Nexia narxlari bilan tanishtirib o'tib ketish harakat qilamiz navbatdagi video rolik orqali. Video davomida yili yangisidan ham, eskisidan ham, arzon qimmati hammasidan ko'rsatish harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan tomosha qilishingizni tavsiya qilib qolaman. Kanalimizga yangi mehmon bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz xor bo'layotgan videolarni muntazam ravishda o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Xo'p do'stlar, kanalimizni rivoji uchun albatta like tugmachasini bosib, bizni qo'llab turasizlarga umid etamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Biz video rolikni boshladik. Shu o'rinda kanalimizdan bir foydali reklamani sizlarga tavsiya qilaman. Siz Rossiyadan turib O'zbekistonga kelmoqchimisiz yoki aksincha O'zbekistondan Rossiyaga bormoqchimisiz? Xullas, Sankt-Peterburg deysizmi, Rossiyani xohlagan oblast shaharlariga taksi xizmatlari, avtobus xizmatlari, mikroavtobus xizmatlari hammasi yo'lga qo'yilgan. Uning uchun quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, Maftuna opani o'zi ko'taradi va chiroyli narxlarda kelishtirib beradi. Shu o'rinda aytib o'tib ketaman, Jahongir Uz kanalidan telefon qilamiz, bir og'iz aytsangiz, aksiya va skidkalar qilib berishadi. Ulardan tashqari Rossiyadan turib Qozog'iston hamda O'zbekistonga kirdi chiqdi xizmatlari mavjud. Uning uchun alohida mana bu nomerga telefon qilasizlar va Rossiya Federatsiyasining ichida shaharlararo taksi xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Xullas, bir og'iz telefon bilan ishlaringiz bitadi. Hammalaringizni kutamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Xo'p, bitta joydan bir 3-talar mashina chiqibdi. Shularni bir boshdan ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana shumi? Mana shu nechinchi yildi mashin? 15 mi? Mana shuni aytib yuborasizmi? Qo'shni sal pasaytirib yuborsam. ...2015 gibrid motorda metanlar ustanovka qilingan. Bez konditsioner, rulla gidravlik. Pasaytirmaymiz deyapti. Shu pasaytirmagan uchun ham shu patriot bor-ku, 5 bozordan yirib oldi shu. Sal odamga sal nima ham kerak edi. Farosat kerak birinchi navbat. Farosat deylik mayli. 220 ming yurgan ekan mashina, 15 gibrid motorda halol yurgan. Bu nech pulda narxi? 80 million. 80 million so'm? Kammi 70 million mana yo. Metallari bor. Metallari bor 100 dollar. Chepol polik o'zingiz bilasiz. Gap yo'q. Xo'p, kraska qanday? Birdan chiqdi. Kimni topdingiz yo'q? Sho'rgacha. Buferga yasharadmi? Mana bumi 771 ketarim bu qo'shilib banka ha bu savdo bank ham bo'lib ketaveradi bank ham bo'lib bozor nima deyapti bu mashina 74 hozir deymadi 74 ga berilmadi hop 76 75 lar bitib qoladi hop bu varianti yo'q bo'lmasa bankdan tashqari Yana qanday mashinalar bu? Nexia bu. Xo'p, buni bir tagi shunaqa ko'raylik. Qana nima gap, nima so'z ekan? Toza. Bo'ldi, ketdik. Nexia bir nechinchi yil? 2000. Yili 2000, ha? Bu kraska qanday edi? Nexia bir so'raganlar uchun navbatdagi avtomobilimiz ko'rsatishni boshladik. Bufer qora variantlaridan 2000. Bu narxi nech bo'ldi? 55 million. 55 million. Kraska qanday? Yo'q. Kraska yo'q. 20% 30% bor ekan. Eshak taylari edi, ha? Tak. 326 ming ko'rsatib turibdi. Bir xil nomer edi. Bekorchilar telefon. Ha. Faqat shu olarman qiziquvchilar telefon qilsa. Buni bozor nima deyapti? Motor yo'q emas. 44 ming bor yo'q. 44 millionga berilmadi bu. Telefon nomerini oxiriga aytamiz hammasidan keyin. 99lik 581 1771. Xo'p, Nexia 1 ko'rsatdik, Nexia 2 ko'rsatdik. Ikkalasini ham telefon nomer bitta. Bu hammi? Metallik, ha? Pul arzon, qulay variantlardan.
Neş pul satıldı yenge soru yakın? Ne yaptı? Oturdu. Kaytıptı da bu. Bu neçinci yıl? Arzan var ya. 2009 Opel kırışkayla koyulgen gibret motorda araşmasan. Motion Propan'da. Narxi 42 milyon so'ralyapti. Bunga kraska qanday? Yo'qmi bunga? Eshikka kraska bor ekan mana bunga. Qancha yuribdi o'sha? Aka, kalit. Ha, bo'ldi shartmas. 3 3. 3 3. Nega ochilmaydi? Ochilmaydi. Bo'ldi, kalit uyda qolib ketgan, bagaj ochish muammoroq ekan. O'zim gap qildim. Bu diskalar nima bo'lgandi? Boshqa diskga qo'yaveraman. Bu bozor nima dedi? 36 milyon so'ragan, berilmagan. Oxir 38 ekan. Telefon nomeri oxiriga bir aytaveraylik. 99lik 581 1771. Xo'p bo'ladi, mana. Mana shu bolaning o'zi 3 ta mashinaga ham telefon qilib so'rayverasizlar. Faqat o'yin qilmasin-da, ha? Mayli. Xo'p. Qaysi tarafga borsak ekan? Mana bu tarafda gavjumroq, bu taraf ham gavjum. Mana shu tarafdan yuraylik. Nexia 1lar bor. 70 partiyada. Egasi kim ekan? Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 2002mi? Qancha deyapsiz? 2002 44 milyon so'm savdosi bor ekan do'stlar. Propanda mashina, Sonstran bilan. Prostoy variantimi deyman-da. Xo'p, egasini aytish bo'yicha oldar hamma joy butun. Endi yurgan mashina, oyoq buyog'iga petno bor. ga bermayapti. Mashina 35ga berilmayapti hozir. Telefon nomer beraymi? Telefon raqamingizni aytib qo'yasizmi? Nima qilasiz? Endi qiziquvchilar bo'lsa deyman-da. O'zi qo'ydirmaymiz. Shartmasmi? Bu qancha qildi eng baland o'zi? Balani 38 qilishdi. 38 gacha chiqqan ekan. Mashina ko'raylik-da ichlari. Prostoy bu. Klientler yaxshi, hozircha YouTube'ga qo'yishga shartmas dedi. Mayli. Assalomu alaykum. Nashingiz? 9mi, nechchi? 8 ekan. 2008 Nexia 2 do'stlar, metallik rangda navbatdagisi. Bu ishlaydi konditsionerlari, luks konditsioner, rul gidravlika, mashin metanda. 1.5 donsda bu, ha? 1.5 dons motorda. Kraska qanday o'zi? Kraska bor, chaqirish bor. Udar yo'q, hech qanday. Udar yo'q. Chaqir-chuqqa bo'lgan, petno. Yurgani qancha mashina? 1 kuridan 2 kuriga yaqinlashgan. Narxi nech bildingiz? Jazman 47 million. Shumkasi bor ekan-da, hamma joyda. 47 ga bermadingiz. 7mi? 47 million so'mga berilmagan mashina do'stlar. 184 ming. Chiqol polik hamma yog'i bor mashinaga. Taklarga ham shunga qilingan ekan. Hamma joyi mana bu yerlari ham.
Aga telefon raqam aytib qo'yasizmi? 97 079 79 59. Sizlar bilan ham ko'rsatoryapsizmi? Bir yo'q, men bilmayman. Ha, xo'p, mana shu nomerda akada Sparklari ham bor variantga. Matizmi. Variantga ham to'g'ri berasiz, любой mashina. Pul bo'lsa bo'l. Qanchalar kerak Spark? 20 millionga ham Spark to'g'ri bera olasizmi? Variantga mana do'stlar. Bu do'stlar 47 millionga berilmagan, shunga qarab so'rayverasizlar o'zlaringiz. Buni o'zi ham varianti bormi? Varianti bor, puli bo'lsa bo'ldi. Qancha kerak bunga? Hali. 20 bo'lsa yetadi. 20 million so'm pul bo'lsa yetadi mana shu mashinaga, mana do'stlar. Qulayliklar. Bundan tashqari Spark deysizmi, Matiz deysizmi? Top beraveragan. Odam zo'r ekan. Karmanın bolu. Karbanın bolu. Bunun Bu kimniki ekanmi bu? Sizlar siznikimi? Yili nechi? 2006. 2006 qancha deyapsiz? 60 million so'm. Motion Propanda. Son strambler. Krasga tozada bo'lmasa mana. Petno bor. Petnolari bor. Petnosi bor-a? Moldi nafasiga eshik tagi qismlariga bor. Balon pachka bosilgan. Ki telefon raqam berib qo'yasizmi yo'q? Shart emas. 2006 60. Yana davom ettirib ketaveraylik. Nexia 2 lar qatori bu yo'q, pasti. Ora-orada toza bir yaxshi Nexia 1 chiqib qolsa, agar so'raymiz uni ham. Ko'rib turgan Nexia 2 avtomobilimiz 2008-yil ishlab chiqarilgan. Mashina son strambler, motorlar son strambler, konditsionerlari bor, rul gidravliki. Toza benzinda ekan. Hech qanaqa gaz qo'yilgan yo'q hozircha. Berkalari 8. Bu kraska qanday ekan mashinga? Toza. Toza, benzinda yurgan faqat. Hech qanaqa gaz qo'yilmagan, kraska toza. Super salonda. ...91,000 probek. Tonirovkalar qilingan orqa oyna, lab, orqa laboy. Qattana mashin tozaga o'xshab turibdi lekin. Nech pulda narxi? Assalomu alaykum. Qaysi sizsiz? 80 million savdosi. 80 million so'm savdosi bor. 2008 toza. 2008 radnoy. Mashin 91 ming ekan-da, 90 ming. Xo'p, bu tozalik uchun javob berilgani uchun 80, ha? Bozor so'rayaptimi aka? Bozor so'rayaptim. Qancha qildi? 75-76 gacha qildi. 75-76 atrof so'rayapti. Variant barter yo'q? Endi iloji boricha narxda, chunki bu ikkilamcha chiqmaydi. Yil eskiligi uchun 2008 bank olmaydi, shuning uchun bankda bo'lmaydi. 8 ani. Degan holat toza. Yetmagan, agar ishonchli bo'lsa kutasiz, ha, agar. Lekin anig'i shu 75lik bitmaydi? Yo'q, sal balandroq bitadi. Xo'p, bo'ladi. 80 dan pastroq o'tib beramiz, da. 80 dan o'tib beriladi nimadir. Holatni xohlagan ustida motorni hamma joyini ko'rsatib, keyin pul sanab beradi. Xo'p, mashinani 100% qabul qilib olib, ishonch qilib, keyin pul sanasi bo'laveradi. 80 million. 53 ekan buni. 2008. Telefon raqamingizni aytib berasiz. 91-lik 210 07-57 mana shu raqamlarga telefon qilib savdolashib olaverasizlar do'stlar bemalol. Jentra so'ragan obunachilarimiz uchun mana shu mashinani ko'ramiz. 2021 mashinaning 3-pozitsiyasi avtomat korobka.
63 bin yurgan maşın kraska toza. Xo'p, hozircha yumshoq balonlar qo'yilgan mashinaga, diskalari uyda bor ekan. Agar diska qiziq bo'lsa, diska olaman desalaringiz, muammosi yo'q, hech qanaqa. Mashina toza benzinda, hech qanaqa gaz qo'yilmagan. Tepalari, luklari bor. Xo'p, tonirovka qilingan bu yog'i, oldi, orqa kurgovoy. Ideal ne holatda turibdi ham yo'q. 63948 km. Bruz 55 dedi mi? Şunkalar ham bormi deyim ana buni. 140. Xo'p, mashina 01 101. Olib sotarlar 140 qilib so'rab ketgan ekan. O'zi 155 dedingizmi aka? Mashinada aytilish narxi 155 million so'm, 140 millionga olib sotarlarga berilmagan. Bu Fergendir mayda tushdi, tomchi nimalari bor qirilganiga. Shunga yarasha mashin pulga yarasha ish qilib. Nömer alıp kalınmaydı mı? Ha, nömer alıp kalınlar. Aksiyon nömer de. Nömer alıp kalınlar fakat. Generalini vermezsin bugün. Tartı, onu bana sen vermez. Eğer generalini varsa, generalini kılıp alışlarınız mümkün olur. Telefon rakamınız neyken? 99. 99. 666. 666. 69.46. 69.46. Telefon kılıp uğrasın başına rakamını. Beyman. Saqlangan variantda Lacetti bor do'stlar, bir boshdan ko'ramiz. Yili 2012 pachka do'stlar. Hozir nimalari bilan salon palon hamma yog'ini ko'rsatamiz. Bozorga shuturishcha chiqqan changlari bilan. Mashina 1.8li motorda, konditsionerlari bor, abezlari joyida. Hech qanaqa gaz faz usanovka bo'lmagan mana nimalari. 2012 berkalari. Tak kraska toza, bu zavodski yog' almashmagan. Bunaqa mashin borki, O'zbekistonda ikkita bo'lsa shuni bittasi. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib ketaveramiz. Probek 2600 dedingiz. Yurgani bor yo'g'i 2600 km bo'lgan. Ay, hammaga nasib qilsa mashina, pachka Lacetti. Ish bilakanmi, aka? 13.5. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz aka, yaxshimisiz? Qayerga ketdingizam? Ha, bir qo'yib yuboraylik. Biz ham ko'raylik, nima gap ekan. Qo'shiqni o'chirib qo'yasizmi? O'chir. Xo'p, probek 2659 km. Shunaqami deyman, ha? Magnitofonlar ham bor. Mexanika robot. Haqiqatdan ham salonga kirsangiz pachka mashina ichida o'tirgandek bo'lagansiz. Pachka. Pachka. Balonlarga e'tibor beramiz. Xo'p, 195 ga 55 R 15 lik balonni zavodskiy diski adashmasam. Savdo qilasan kerak. Bo'lsang bo'lmaydi desa, sarf bo'lsang bo'lmaydi desa, nima bo'lmoq kerak? Yo'q, 90% zapaskalari ham tushmagan umuman. Xo'p, mashinani narxi 13.5 dedik. Ha, aka kelishtirib beringlar 13.5 mingdan. Bozor so'rarim aka. 12.5 bo'lsin. Bozor 12.5 ming qilgan, berilmagan. Akkumulyatorlar ham yop yangi turibdi. Almashgan ha akkumulyator. Akkumulyator qo'yilgan bir marta. Xo'p. Variant barter unaqa narsalar bor? Barter bor aka. Barter qilishingiz mumkin Daiwa mashinalariga. Telefon raqamingiz 99lik 737 41 11 11. Mana shu raqamlarga bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. 12.5 ga qo'ysa ketadi bu masalan. Xuddi shunaqa gaplar. Xo'p.